do'stlar, mana. Mana bu. Silikatni g'ishdi, to'r qator g'ishimiz ustiga mana. Mana bunda setka qo'yib chiqamiz. Sababi armirovanie bo'lish uchun, bu armirovanie setka bu. Yana mustahkamligi oshish uchun qo'yiladi. Va ustidan shkaturka bilan 4 cm mana. Endi dublga o'tib qotib chiqiladi. Mana bu tomonga endi keyin qo'yamiz va mana bu tomonga qo'yiladi. Ustidan filichnikli spaysimizni aralashtirib, filichnikli o'zini surtib, tekis surtib, ustidan shkaturka qilamiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Sizga foydali bo'lsa juda ham xursand bo'lamiz. Fikringizni kommentariyada qoldiringiz.